Uff. Opajon, assalomu alaykum. Shu yerda turar ekanda, a? Mandan kechib shu yerda yashayapman. Adashmasam, san ayoli bo'lsang kerak a uni? Tushunmadim, opajon, kimga aytyapsiz? Nuriddin Alfosni uyimi bu? Onasi uni yuvish kerak ekan. Yigit tuguli. Kelib, kelib mandan kechib shu hayotni tanladi. Yuruvding. Jaraq jaraq pullaringni berayotgandim. Tagingga mashina olib berdim. Dang'illama uylarda yashayotganding. Shuni afzal ko'rdingmi man? Menga qara, nimangga katta ketding? Manga qara, san kelishdan oldin bildingmi qayoqqa kelayotganing? Turishingni qara. Boplabdi erim sani aldab. Erkak kishi o'zi shunaqa bo'ladi. Sani agar nomusing, oring bo'lganda yurmasding birovni eri bilan. Boplabdi yurib san bilan. Sanga o'zi buyam kam. Hozir agar uydan chiqmasang, ko'tingga tepib haydayman, yo'qol. Voy. Kulgimni qistatmanglar. Baxtli bo'linglar. Ja bir-biringlarga mos ekansizlar. Onasi. Siz gapirmang. Mani biron bir kamchiligim bormidi? Shu ayolni mandan ustun qo'yibsiz. Zino qarzdir, bilasiz. Yo mandan, yo farzandlaringizdan qaytadi. Man kechirishim mumkin, lekin Allohdan qo'rqing.